Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, Sport telekanalida gol ko'rsatuvi. Albatta, mavsum endigina boshlanishiga qaramasdan, gapiradigan mavzu juda ham ko'p va bugunning eng asosiy voqeligi bu O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiy Ektor Kuper ishtirokidagi matbuot anjumani. Sababi vakillarimiz FIFA kunlaridan foydalanib Xitoyda bo'lib o'tadigan tijoriy turnirda ishtirok etishni maqsad qilishgan. Uruguay, Tailand hamda mahalliy terma jamoa Xitoyliklarga qarshi kechadigan uchrashuv albatta hammamizning diqqat markazimizda va qiziqishimizda bo'lishligi tabiiy. Yigitlarni bugungi holati umuman o'sha milliy terma jamoamizning oldida bu yil garchi ulkan maqsad bo'lmasa-da, lekin har doim ushbu jamoaga qiziqish katta va shunday ekan vakillarimizni, futbolchilarimizni ana shu turnirda kuzatishni maroq bilan davom ettiramiz. O'ylaymanki, dastlabki raqib Urugvay terma jamoasi. Aslini olib qaraydigan bo'lsak, o'tgan yilgi mavsumda bahor faslini eslasangiz, aynan terma jamoamiz bir qator kuchli terma jamoalar bilan o'rtoqlik uchrashuvlarida ishtirok etgan edi va Urugvayga qarshi ham maydonga chiqqan edi. Qisqa qilib aytganda, yillar nuqtai nazaridan emas, kun nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, bir yilning ichida ikki marotaba ana shu terma jamoaga qarshi o'ynash imkoniyatiga ega bo'layapmiz. Men bilan birgalikda aynan mana shu mavzu va boshqalari bilan fikr almashish maqsadida Abdulla Nurmanov hamda Zafar Qosimovlar hamkasblarim birgalikda ushbu jarayonga e'tibor qaratamiz. Xo'p, Ektor Kuper hamda milliy terma jamoamiz uchun Xitoy turniri nima bera oladi? Abdullaga rahmat menga navbat bergani uchun. Demak, Xitoy safari terma jamoamizga nima beradi degan savolga birinchi navbatda albatta bu Ektor Kuperning o'zbek futboli bilan yanada yaqinroq tanishishiga imkon beradi deb o'ylayman. To'g'ri aytishingiz mumkin, Ektor Kuper mana kelganiga ancha fursat bo'lib qoldi. O'rtada Superliga o'yinlarini kuzatdi, butun boshli Osiyo Kubogini o'tkazdi. Nima yaxshi bilmaydimi deb qancha tanishsa shuncha kam, chunki butun boshli mamlakat futboli bilan qandaydir 7 oy, 8 oyda tanishib olish juda qiyin. Oldinda esa juda mas'uliyatli o'yinlar kutib turibdi. Bizga va'da berishlaricha, yaqinda o'sha federatsiya xodimlari bilan bo'lgan uchrashuvda aytilgandiki, martda bo'ladigan yig'inga, bu yig'inni deb ochasi o'sha Xitoyda o'tadigan musobaqa va o'sha musobaqaga siz umuman kutmagan futbolchilar taklif etiladi degan bir va'da bo'lgandi. Shaxsan men uchun bu juda qiziq, qaysi futbolchilar taklif etilishi va o'ylaymanki, Ektor Kuper mana shu musobaqa davomida shu vaqtga qadar ko'z ostiga olib qo'ygan, lekin ma'lum sabablarga ko'ra hali terma jamoaga chaqirmagan futbolchilarni sinab ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. Sinab ko'rganda ham juda jiddiy raqiblarga qarshi kechadigan bahslarda. Abdulla, sizningcha Ektor Kuper nimaga erishishi mumkin? Avvalambor assalomu alaykum. Endi Kuper jamoa bilan haqiqatdan ham ancha muncha o'yin o'tkazdi. Rasmiy musobaqadan tashqari o'rtoqlik uchrashuvlarida o'zi O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi har doim o'sha FIFA kunlaridan unumli foydalanyapti. Bironta o'rtoqlik o'yin o'tkazib yuborilmadi, ya'ni tashkillashtirib berilyapti. Kuperni haqiqatdan ham Zafar akaning gapiga qo'shilaman, yangi futbolchilarni sinab ko'rish uchun aslida bu yaxshi imkoniyat bo'ladi. Endi raqiblar haqida gapirganda, Urugvay o'sha Xitoyga olib keladigan tarkibini e'lon qildi. Jamoada asosiy futbolchilar o'sha Cavani, Suarez hamma keladi va aytish kerakki, bu jamoaga qarshi faqat tajriba to'playdi. Va oldingi safar Urugvayga qarshi Kapadze yoshlarni olib ketgandi. Bu safar balki o'sha terma jamoaning asosiy o'zagi yosh katta futbolchilar ham olib borlar. Buni endi matbuot anjumanida o'sha tarkib e'lon qilingandan keyin bilib olamiz. Bundan tashqari Xitoy terma jamoasida Lippi ketgandan keyin yangi murabbiy qanday jamoa shakllantiradi, bu ham qiziq. Va Tailand terma jamoasini biz Osiyo chempionatida ko'rdik, bu terma jamoa o'sha muvaffaqiyatsizlikdan keyin birdaniga o'sha musobaqani o'zida murabbiy almashtirdi. O'ylaymanki, bu jamoa ham keyinchalik o'sha nimchorak final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Xullas, yaxshi saviyadagi terma jamoalarga qarshi o'yinda Kuper juda ko'p narsalarni tekshirib oladi. Xo'p, o'z-o'zidan savol tug'iladi. Bu jarayon nafaqat Kuper bilan, juda ko'p bosh murabbiylar bilan bog'liq, ya'ni asosiy terma jamoa emas, Zafarga va'da qilinganidek, va'da qilinganligini Zafar eslatganidek, to'g'rirog'i o'sha siz kutmagan yoki ayrim boshqa futbolchilarni ko'rikdan, nazoratdan o'tkazish uchun mo'ljallangan maqsad sifatida e'lon qilinganligini aytib o'tdi.
Xo'p, bu narsa yillar davomida meni nazdimda O'zbekiston terma jamoasi bazasida unchalik effekt bergan, ya'ni natija berganligini eslay olmayman. Bir paytlar bo'lardi O'zbekiston milliy terma jamoasiga qarshi Toshkentda Paxtakor stadionida o'tadigan o'yinlarda O'zbekiston milliy terma jamoasi ikkinchi raqam ostida o'ynaydigan futbolchilar. Ularni birortasini terma jamoaga jalb qilinganligini ko'rmaganman. Xo'p, savol tug'iladi. Shartmi shu? Yana qandaydir bosqichni boshlash, yana qanaqangidir tavakkalchilik, yana qanaqangidir o'sha aytish mumkin bo'lsa, qaysidir o'yinchini imkoniyatidan kelib chiqib, keyinchalik zaxira o'yinchisiga aylantirish. Yo'q, men nazdimda bu o'yin balkim umuman 100% noto'g'ri bo'lar, lekin menga boshqacharoq ko'rinyapti jarayon. Ko'rinayotgani shundan iboratki, hozirgi kunlar FIFA kunlari, to'g'rimi? Hamma futbolchilarimizga javob beriladi majburiy klublardan. Menga ko'rinayotgani shundaki, kecha Osiyo chempionatida o'ynagan futbolchilarni yana ham bir-birlarini tushunib olishlari uchun yaxshi imkoniyat. Aslida Cooper 100%lik o'sha tarkibni o'zgartirib tashlagani ham yo'q. Umuman osmondan olib futbolchi ham qo'ygani yo'q terma jamoaga. Bir-birlarini taniydigan, biladigan futbolchilarni jamlab terma jamoa hosil qilgan edi va Osiyo chempionatida ko'rdik qanaqa o'ynaganligini. 4 ta o'yin menga qo'yib bersa 5 xil taktika asosida o'ynaldi deb aytgan bo'lardim. O'sha jarayonni mukammallashtirish uchun yana bir imkoniyat emasmi? Yo shartmi shu qanaqadir yana boshqa futbolchilarni chaqirish? Albatta shart. Chunki birinchidan mana qarang. Cooper mana o'zini qaysidir futbolchini sinab ko'rmoqchi. Uni qayerda sinab ko'radi? Rasmiy musobaqada emas-ku. Rasmiy o'yinda emas. Mana shunday musobaqalarda o'zi bular nima uchun tashkil etiladi, nima uchun unda ishtirokka rozi bo'linadi? Mana shunday vaqtda nomzod futbolchilarni bir ko'rikdan o'tkazib olish. Zafar, uzr, gapingiz bo'laman. Mana shu qachon sinab ko'radi deyapsiz. Endi mana siz aytyapsizki, 11 ta futbolchini ovozini olib yuraversin, qayoqqa bo'lsa. Agar xuddi shunday. Agar boshqa mutaxassisga ham mana shunday imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, u ham qila oladi. O'sha maqsad men tasini ko'rgan edik, yaqin o'tmishga e'tibor qilsak. Men aytmoqchi bo'lganim, Superliga o'yinlari boshlandimi? Boshlandi. Superligada ishtirok etayotgan o'yinchilar, futbolchilarning hammasi professionallarmi? Professionallar. Ektor Cooperni Antarktidadagi oqayg'i ham taniydi. Aslini olib qaraganda. Endi bu odam ham, bu mutaxassis ham aynan shu shaklda, shamoilda tanlashligi men hazm qila olmayotgan jarayon bo'lyapti. Shuning uchun aytayotgan edim. Endi buni qarang. Antarktidadagi ayiq tanigani boshqa narsa. Hamma tanigani ham boshqa narsa. Cooper bitta futbolchini ko'z ostiga oldi. Uni o'ynatib ko'rish kerakmi o'zini falsafasiga, mantig'iga, g'oyasiga to'g'ri kelishi kerak. Rasmiy o'yinlarda zaxirada maydonga tushirilib, boshqa terma jamoalarda shunday sinov o'tkaziladi-ku. Masalan, Ispaniya yoki Argentina bu jarayonga e'tibor qilganini eslolmayman. Masalan, agar o'rtoqlik o'yini bo'lsa, hech kim uni ataylab rasmiy o'yinda tushirarman deb chaqirmay qo'ymaydi. O'rtoqlik o'yinida avvalo o'sha o'rtoqlik o'yinlar shuning uchun ham kerak. Boshqa tomondan o'zi Cooperda ko'p ham o'zi variant bo'lmaydi, chunki O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi, xabaringiz bor, 22 mart kuni Osiyo chempionati saralashida Hindiston va Tojikiston terma jamoalariga qarshi kurashni boshlaydi. Avval Hindiston, keyin Tojikiston terma jamoasiga qarshi o'ynaydi. Shunday ekan, o'zi avvalosi Olimpiya terma jamoasi futbolchilari to'liq tarkibda Olimpiya terma jamoasida band bo'lishadi. Shunday ekan, o'zi variant ham ko'p qolmayapti. Bu yog'iga o'sha siz aytgan ssenariy ham kuzatilishi mumkin. Endi bu yog'ini Ektor Cooper bilan bo'ladigan matbuot anjumani ko'proq ma'lumot beradi bizga. Xo'p, Ektor Cooper bilan matbuot anjumani xususida aytdingiz. Keling, nimalar bo'lganligini birgalikda tomosha qilsak, marhamat. Nosotros lo que vamos a intentar hacer en estos partidos. Avvalo ta'kidlab o'tish kerakki, bizda tayyorgarlik uchun juda ham kam vaqt bo'ldi, juda ham kam vaqt bo'ladi aniqrog'i. Chunki bilasiz, bizda 8 kunlik tayyorgarlik, 8 kunlik vaqt davomida 2 ta o'yin o'tkazishimizga to'g'ri keladi. Lekin bizdagi ushbu turnirdan ko'zlangan asosiy maqsad bu o'yinimizni kuchaytirish. Masalan, hozir kungacha erishgan narsalarimizni yanada kuchaytirib, masalan, xatolarimiz bo'lsa, o'sha xatolarni to'g'rilagan holda yana rivojlanishda davom etish bu ushbu turnirdan ko'zlangan asosiy maqsad hisoblanadi. Lekin albatta har qanday turnirda, har qanday o'yinda bo'lgani kabi biz faqat g'alaba uchun maydonga tushamiz, har qanday terma jamoaga o'ynashdan qat'iy nazar. Bundan tashqari, hozir ko'rishingiz mumkin, tarkib deyarli bir xil, masalan, Osiyo Kubogidagi qatnashgan o'yinchilar bilan solishtirsa, deyarli bir xil tarkib.
Chunki biz masalan Olimpiya terma jamoasidan ham ba'zi o'yinchilarni chaqirishni ko'zlagandik, lekin bilasiz, ular mart oyida saralash musobaqasida qatnashadi Osiyo Kubogi uchun. Shuni inobatga olgan holda hozircha ularni bezovta qilmaslikka qaror qildik, lekin kelajakda ular albatta bizni nazoratimiz ostida, ularni kuzatib boramiz. Shuning uchun unaqa tayyorgarlik juda ham ko'p vaqt tayyorgarlikka bo'ladi deb ayta olmayman, lekin jamoa qo'ldan kelgancha harakat qiladi ushbu turnirda. Albatta o'tgan vaqt davomida xulosalarga gapiradigan bo'lsak, ham ijobiy ham salbiy xulosalarga gapirish mumkin. O'tgan Osiyo Kubogi davomida yaxshi tomonlari ham bo'ldi, mana terma jamoaning o'yinini ko'rgan holda xursand qilgan, lekin salbiy tomonlari ham buni bo'ldi, buni tan olib aytish kerak. Lekin hozir o'zgarishlarga gapiradigan bo'lsak, bunga juda ham kam vaqt. Bizda turnirda oldin bunaqa katta o'zgarish qanaqa revolyutsiya qilish uchun bizda vaqt yo'q, lekin albatta ba'zi o'zgarishlar kiritiladi, bu kichik detallar, ba'zi bir kichik detallarni o'zgartirgan holda terma jamoa o'yinini yaxshilashga harakat qilamiz. Biz Urugvay terma jamoasiga qarshi o'yinda mana shu Osiyo Kubogidagi oxirgi o'yinlarimiz bor, 1/8 final. Shu o'yinni ko'rishni xohlayman. Ushbu o'yinda ham o'yinchilar xuddi shu o'yinni ko'rsatishidan umidvorman va ushbu o'yinni ham yanada kuchaytirgan, yaxshilagan holda harakat qilishlariga umid qilaman. Lekin ushbu qisqa vaqt ichida mo'jiza kutish noo'rin, chunki bizga hozir qarasak tayyorgarlik uchun deyarli vaqt qolmayapti. Lekin umid qilamizki, bu ushbu kiritadigan kichik o'zgarishlar, kichik detallardagi o'zgarishlar bizga ijobiy natija olib keladi. Chunki aynan mana shu kichik detallar bizni o'yinda g'alaba qozonish yoki mag'lub bo'lishimizga olib kelishi mumkin. Mani shartnoma taklif qilgan paytda ¿sabe qué decía en el contrato? Manda shartnomada nima deb yozilgan bilasizmi? Queremos ir al mundial. Biz jahon chempionatiga chiqishimiz kerak. Y queremos ganar la Copa de Asia. Biz Osiyo Kubogini yutishimiz kerak. Evidentemente, en la Copa de Asia hemos quedado fuera en octavo de final. Osiyo Kubogida 1/8 finalda yutqizdik. Tiene razón. To'g'ri, haqsiz. Culpable. Mani aybim. Rasmiy o'yinlar bilan o'rtoqlik o'yinlar yer bilan osmoncha farq qiladi. Haqiqiy jamoaning kuchi ushbu rasmiy o'yinlarda kuzatiladi. Lekin men aniq ishonaman, boshida masalan o'zlari aytib o'tdi, ha deb javob berdilar. Ya'ni biz Avstraliya, Yaponiyani kelajakda yuta olishimizga ishonaman. Chunki lekin faqat bitta shart bilan, biz bunga o'zimiz ishongan holda, hammamiz birlashgan holda yagona dastur asosida harakat qilsakgina bu maqsadga erishishimiz mumkin. Lekin bu degani biz aniq bu jamoalarni yutamiz degani emas. Biz Osiyo Kubogida ko'rdikki, biz ular bilan tengma-teng o'ynay olamiz. Bu narsani biz isbotladik. Lekin biz kelajakda ularni yutish uchun bu ushbu o'yinni saqlagan holda, ularni yana kuchaytirishga harakat qilgan holda maydonga tushishimiz kerak bo'ladi. Hozir biz asosiy e'tiborimiz bunaqa bo'lmasligimiz kerak. Masalan, jamoa yoshartirish, buni qilish 3-4 ta masalaga bo'lmaslik kerak. Buni iloji agar bitta maqsadga erishmoqchi bo'lsak, o'sha maqsadga erishish kerak. E'tibor bo'lmagan holda, balki men murabbiy sifatida bunga qodirmasdirman, ya'ni o'zim shu xayolim 3-4 narsaga bo'lgan holda erishga qodirmasdirman, lekin men buni noto'g'ri deb hisoblayman. Ko'rdinglar, Osiyo Kubogida mag'lub bo'ldik, 1/8 finalda kimdir omad tufayli deyish mumkin, kimdir penalti yutqizdi deyish mumkin, kimdir kuchsiz bo'ldik shuning uchun yutqizdik deyish mumkin. Lekin hozir eng asosiysi biz rasmiy o'yinlar haqida o'ylaymiz. Mana shu o'rtoqlik o'yinlarda ham biz asosiy maqsadimiz rasmiy o'yinlarga tayyorgarlik ko'rish. To'g'ri, Urugvay terma jamoasidan ham Suares bor, Kavani, Godin, ular zo'r o'yinchilardan tashkil topgan, lekin baribir bizani ushbu o'yinlardagi asosiy maqsadimiz jamoani kuchaytirish va keyingi rasmiy o'yinlarga tayyorlash. Demak, mana shunday jarayon, mutaxassisning fikrlarini eshitdingiz. Bilmadim, har kimning baribir o'z fikri bo'ladi, o'z qarashi bo'ladi. Balki mayli, men noto'g'ri qilayotgan bo'layin, lekin bu noto'g'ri gapirayotgan gapim bo'lib chiqsin, lekin bu jarayon milliy terma jamoamiz manfaatiga xizmat qilsa, shaxsan men xursand bo'lgan bo'lar edim. Abdulla ham nimadir demoqchidek tuyulib turibdi-yu, lekin biroz jazm qilolmayotgandik. Yo, aslida to'g'ri ta'kidlab o'tayapsiz. Zafar aka, siz ham butun tarkibni almashtirmasa kerak endi ko'pir. Masalan, baribir terma jamoani o'zagini o'zi shakllantirib bo'ldi. Endi faqat qiladigan narsa, aytaylik, oldin terma jamoada o'sha joy yetmagan deydimi yoki ko'pirning taktikasiga mos tushmagan deydimi? Xullas, baribir raqobat bo'lgandan keyin Komilov, masalan, Akrom Komilov, Rustam Ashurmatov yoki bo'lmasa o'sha so'nggi paytlarda mana Osiyo Chempionlar Ligasida ko'ryapmiz, Alijonov yorqin o'ynayapti. Kecha stadionda ko'pir o'yinni kuzatdi. 3-4 nafar futbolchini terma jamoaga qo'shib oladi. Balki legionerlar bo'lar, masalan, legionerlardan Ibrohimov ayni paytda o'sha Janubiy Koreya chempionatida Gadoyevni yana chaqirar. Xullas, 6-ta 7-ta futbolchini almashtirgan holda olib borishi mumkin. Lekin terma jamoa o'zagi, menimcha, baribir
saqlanib qolinadi. Kuper jahon chempionatlari saralashida ham o'sha Osiyo chempionatiga olib borgan futbolchilardan foydalanadi. Abdullani gapida biroz jon bor, Zafar. Aynan mana shu legioner futbolchilarga biroz e'tibor qaratsa, menimcha maqsadga muvofiqroq bo'lardi. Chunki bugunda legioner futbolchilarimiz soni anchagina oshib qolgan, o'sha Janubiy Koreya deymizmi, Malayziya deymizmi, Shomurodov bundan mustasno emas. Qisqasi aynan legionerlar ko'proq menimcha jalb qilinsa, umumiy tushunish holati osonroq kelsa kerak. Har qalay biz Kuperni jahon miqyosidagi murabbiy mutaxassis deb bilamiz. Xo'p, mayli. Xo'p, Urugvay bilan kechadigan uchrashuvni keling taxmin qilib ko'raylik. Reglamentga muvofiq ikkitadan o'yin o'ynaydi har bir terma jamoa. Bu yarim final bosqichi hisoblanadi va yutgan jamoa finalga yo'l oladi. Yutqizganlar 3-chi o'rin uchun o'ynar ekan. Urugvay bizga jiddiy raqib. Urugvayni yengishimiz qiyinroq, lekin hujumkor o'yin taktikasini sinovdan o'tkazadimi degan savol bor. Kupermi? Qiyinroq. Endi Timur Kapadze o'sha hujumkor o'ynashga harakat qilib ko'rgandi. Bizga yoqqandi o'sha o'yin, lekin bilasizmi, Urugvayga qarshi kechadigan, umuman mana saviya jihatidan teparoqda turadigan jamoalarga qarshi kechadigan bahsda tikkasiga hujumga tashlanish ham ba'zan o'sha to'g'ri oqibatlarga olib kelmaydi. O'rni kelganda o'sha hujum qilish kerak, o'rni kelganda himoyani ham mahkam ushlash kerak. Urugvay esingizda bo'lsa, o'shanda bizga oson gollar kiritgandi. Ya'ni himoya chizig'i to'lig'icha o'sha deyarli o'sha bo'shab quvullab qolgan va bunday vaziyatda qarshi hujumlarda osongina oldinga o'tib ketib, Urugvay terma jamoasi futbolchilari gol urishgan. To'g'ri, ungacha bir necha vaziyatlar bo'lgandi bizda ham. Ular ba'zi vaziyatlardan foydalanisha olmagandi, asabiylik kuzatilgandi, hattoki urugvaylik futbolchilarda. Shunchaki ular, bilasizmi, O'zbekistondan bunaqa hujumkor o'yin kutmagandi. Ular o'ylashgandiki, stadionga yig'ilgan muxlislar uchun gollar shousidan iborat bir kecha tashkil qilib beramiz deb o'ylagandi. Qarasaki, O'zbekiston o'zi Urugvayni qiyin ahvolga solib qo'yapti. Shu sababli ham ular boshda asabiylashdi. Lekin keyinchalik hammasi joyiga tushib ketdi. Endi Kuper, bilasizmi, u Kuper ko'proq realist murabbiy. Realchi demoqchi emasman, realist, ya'ni haqiqat shu ochiq-oydin ko'rinib turgan faktlar asosida ish ko'radi. Va u aytaylik, bunday o'yin bilan Urugvayga qarshi turib bo'lmasligini juda yaxshi biladi. U menimcha ko'proq o'sha tartibli himoyaviy o'yin va o'rni kelganda qarshi hujumlar, mana shunga ko'proq tayansa kerak. O'sha Osiyo Kubogida kuzatgan o'yinlarimizdan yana bittasiga guvoh bo'lishimiz ehtimoli yuqori menimcha. Tailand bilan balki boshqacha o'yin bo'lar. Xitoy bilan ham, lekin Urugvay bilan qarshi hujumga asoslangan himoyaviy, chuqur himoyaviy hattoki o'yin ko'rsak kerak. Endi bilmadim, Xitoy tushadimi, Tailand tushadimi, buni oldindan aytib bo'lmaydi, lekin ikkalasidan bittasi tushishi aniq, boshqa variant ham yo'q. Tailandni aytib o'tdingiz. Tailand o'sha Osiyo Kubogida murabbiy almashtirgandan so'ng ruhiy holati ancha yuqori bo'lib ketgan edi va anchagina yaxshi natijani qayd etdi. Menimcha o'z tarixidagi eng yaxshi natijalardan biriga erishdi Osiyo Kubogi musobaqalarida. Ammo jamoani meni o'ylantirayotgan, mabodo Tailandni raqib bo'ladigan bo'lsa, meni o'ylantirayotgan jihati anchagina tezkor. Jismoniy jihatdan ular o'sha Bektera Sasanasidan tortib to oxirgi Buriram Yunayditgacha bo'lgan yo'lga qarab chiqadigan bo'lsak, har doim tezkor futbol namoyish etgan mamlakat vakili hisoblanadi. Bizda tezkor futbol namoyish etgan murabbiyni kamdan-kam uchratganmiz. Qaysidir o'yinlarda va qaysidir taymda bo'lgan bo'lishi mumkin. Bitta taymdan oshmaganligini ham ko'rdik. Menimcha turnir biz uchun haqiqiy bir kuperchasiga o'tish ehtimoli bor. Ya'ni kuperchasiga deyishimga sabab siz aytib o'tgan realist holatini yana bir marotaba isbotlashligi. Bor narsadan foydalanishga. Boya bekorga bu ancha katta mavzu, siz o'zingiz ochgan edingiz, o'sha sinovdan o'tkaziladigan o'yinchilarni, boshqa futbolchilarni jalb qilishligi haqidagi ma'lumotni aytib o'tgan edingiz. Aynan mana shu jihatga e'tibor qaratsa kerak degan taxmin ham yo'q emas. Xo'p, Abdulla biroz tekizib o'tdi himoya chizig'idagi variantlarni. Bugunda markaziy himoya hamda markaziy yarim himoya va himoya chizig'ida terma jamoaga nomzod futbolchilar daraja nuqtai nazaridan bir-biridan qolishmaydigan
judayam kuchli raqobatni hosil qilgan futbolchilardan iborat. To'g'rimi? Bizni o'ylantirayotgan va ko'plab holatlarda biroz e'tirozlarga sabab bo'layotgan chiziq bu hujum chizig'i bo'lyapti. Hujum chizig'ida o'tgan safar ko'rsatuvda o'zi ham aytgan edi, so'rab ham olgan edik, Temurxo'ja Abduxoliqov, Lokomotiv hujumchisi. Uni jalb etganligini eshitdik. Yana kimlarni, masalan, Superliga to'g'ri bitta tur o'tdi-yu, lekin qandaydir o'ziga xos qarashlar mavjudligini ko'ryapmiz. Futbolchilarni o'yinlarga, balki mavsum boshidagi o'yin bo'lgani uchundir, boshqacharoq qarayotganligi ko'zga tashlanyapti. Bu hujum chizig'iga kimlar nomzod bo'la olishligi mumkin yana? Shomurodov. Shomurodov o'ynab bo'lgan. Siz yo'q, shu yangi futbolchilardan bilmadim endi. Hozir bizda o'zi siz aytib o'tganingizdek, himoya chizig'i ham o'zi u qadar kuchli emas. Men nazarimda himoyadagi da'vogarlar juda ham ko'p, lekin hujumda da'vogarlarimiz nima uchundir juda ham past. Hujumda Eldor aka Bekmayev bilan Shomurodov muntazam jalb etyapti. Temurxo'jani chaqirdi yig'inga. Nagayevni Turkiyaga ham olib borgan, jarohat bilan qolib ketdi. O'zi Cooper ro'yxatida boshqa hujumchi bo'lmasa kerak hozir. Shuning uchun ham aytayotgan. Haqiqatan ham juda kam. Yangi agar hujumchi topib Bobur Abduxoliqov Olimpiya terma jamoasida balki o'sha murabbiylar bilan suhbatlashib keyinchalik jalb etmasa hozir endi mavrid emas. Olimpiya terma jamoasi o'yini bor. O'zi haqiqatda ham hujumchi tanqis topilmaydi. Hujumchi, masalan, Marat Bikmayevni o'yinini ko'rdik. Endi Marat Bikmayev hozir yosh emas endi. Avvalgidek jismoniy imkoniyati u qadar yuqori emas. Endi jarimadan zarbalar berib gollar urib turibdi. Boshqa tomonlari bilan bilmadim endi. Xo'p, endi futbol kontaktli o'yin. Xudo ko'rsatmasin, jarohat olib qolish ehtimoli bor yoki boshqa o'sha sariq kartochkalar bilan ehtiroslar jumbushga kelib asosiy o'yin oldidan qizil kartochka olish ehtimoli bor. Bu bor jarayon. Masalan, Maratni men juda ham o'sha bosiq futbolchi deb ayta olmayman. O'ziga yarasha xarakteri bor uni ham. Xo'p, ikkinchisi Shomurodov. Bitta o'zi hamma o'yinga tushirgandan keyin jismoniy jihatdan toliqish hosil bo'lishi mumkin. Raqib futbolchilari ham uni yaxshi deb o'rganib olishadi. Undan nima kutish kerakligini ham bilishadi. Xuddi shunday. Variant kam bo'lgandan keyin anchagina jarayon soddalashib qoladi. Soddalik bu futbolda mag'lubiyat degani qarang. Endi o'zi jahon terma jamoalarida ham boshqa jamoalarni ham bir ko'rib chiqadigan bo'lsak, o'zi hujumda bitta yetakchi bo'ladi. Unga o'sha hujumdagi o'rni deyarli kafolatlangan bo'ladi. Shunday ekan, unga munosib o'rin bo'lsa, o'sha vaqtida o'yinni kuchaytira oladigan yana futbolchi kerak bo'ladi. Bu o'sha kuzatilib keladigan narsa, masalan, Ronaldo safda bo'lsa, Portugaliya terma jamoasida hujumda kim o'ynaydi degan savol bo'lmaydi. To'g'rimi? Yoki Messi, hattoki o'sha Messi Argentina terma jamoasini hech narsa yutib olmasa ham agar u tarkibda bo'lsa bo'ldi, u tushadi aniq. Bizda endi Messi bilan Ronaldo yo'q. Bizda Messi bilan Ronaldo yo'qligi aniq-ku. Bizda har doim nima uchundir mana shu asosiy tarkibda muntazam tushadigan hujumchiga nisbatan g'ayirlik bo'ladiki, o'sha gol ura olmayotgani boshqa sabablar. Gol ursa qahramon, gol ura olmasa anti-qahramon. Lekin o'ylamaymizki, bizning terma jamoamiz aytaylik Portugaliya singari golli vaziyatlar ko'p yaratmaydi. Yoki bo'lmasam Messi u darajadagi futbolchi juda kam, ya'ni o'zi uchun golli vaziyat yarata oladigan. Endi o'zi bizda aytaylik Shomurodovning ham Osiyo Kubogidagi gollarini ko'radigan bo'lsak, katta mehnatni o'zi qilganini ko'rishimiz mumkin, to'g'ri? Yarim himoyachilar to'pni yetkazib berib turishdi, lekin o'sha kiritgan gollarida o'zining mahoratini ham o'rni katta bo'ldi. Aytaylik, agarda biz ko'plab hujumlar tashkil qilsak va darvozaga so'nggi zarbani yo'llashda xatolarga yo'l qo'yaversa, ana o'shanda hujumchini tanqid qilishimiz kerak, to'g'ri? Lekin agarda masalan muntazam ravishda o'sha ishonchli o'yin ko'rsatib namoyish etsa va jamoa golli vaziyatlar yarata olmayotgan bo'lsa, bunda e'tiroz hujumchiga emas, butun jamoaga bo'lishi kerak. Butun jamoaga e'tiroz bo'lishi kerak o'sha o'yin uslubiga, murabbiyni falsafasiga va hokazo jihatlarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Shuning uchun menimcha biz hozir yangi hujumchi qidirish emas, mana shu hujumchilarimizdan unumli foydalanishni o'rganishimiz kerak.
agar Xitoyda bo'ladigan o'yinga keladigan bo'lsak, Xitoyda bo'ladigan o'yinlarga keladigan bo'lsak, o'sha Urugvayga qarshi kechadigan bahs Shomurodov uchun juda ham kerak. Va bu o'yinda uni albatta sinab ko'rish shart. Eksperimentlarni boshqa chiziqlarda bemalol qilaversa bo'ladi. O'sha yangi futbolchilar chaqiramiz va hokazo degan gaplarni eshityapmiz. O'sha himoya chizig'ini mustahkamlash. Yarim himoyada kuchli futbolchilarimiz bor. Ularga mos keladigan taktikani aniqlab berish. Mana shu tomonlarga ko'proq e'tibor berish kerak, lekin hujumda baribir men bilganim Shomurodovni o'zini qo'yish kerak. Unga o'sha bu birinchidan yaxshi bir dars bo'ladi, ikkinchidan o'ziga bo'lgan ishonchni yanada oshiradi. Boshqa variantim yo'q. Boshqa variantimiz ham o'zi bo'lmagani holda nima qilamiz? Har xil eksperimentlarni amalga oshiramiz.